Ertangi ob-havo ma'lumoti bilan tanishing. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bizning kanalda har kunlik va haftalik ob-havo ma'lumotlarini bilib olishingiz mumkin. Buning uchun videosiga bir dona notifikatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizning barcha viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yomg'ir yog'adi. Respublikamizning tog'li viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yomg'ir yog'ib, yomg'ir esa qorga aylanishi mumkin. Shamol sekundiga 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 12-17 darajada, kunduz kunlari esa 26-31 darajada issiq bo'ladi.